assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugungi darsimizda mana shu kitobni yechimlarini davomini ko'rib o'tamiz videoyimizni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling va videoyimizga layk like tugmasini bosishni unutmang shu yo'l bilan bizni ishlarimizni qo'llab quvvatlashingiz mumkin demak biz darsni boshladik demak bugungi darsimizda o'ninchi sinf fizika yangi darsligidan o'n birinchi mashqni yechimlarini ko'rib o'tamiz birinchisi demak 155 rasmda keltirilgan kuchlarning qaysilari jismni faqat ilgarilama harakat harakatga keltiradi debdi demak massa markazi ana shu nuqta demak qaysi biri javob kuch jismni yuqoriga o'sha birinchi kuch jismni yuqoriga harakatlantiradi uchinchi kuch jismni o'ng tomonga harakatlantiradi beshinchi kuch jismni pastga harakatlantiradi chunki bu kuchlar massa markazidan o'tadi 2 va 4 to'rtinchi kuchlar esa jismni aylanma harakatga ketiradi xuddi shu mana bu yerda mana rasmda surlangan ularni harakati xuddi shu aylanma harakati ilgarilanma harakatga misol bo'lmaydi faqat 1 birinchi uchinchi va beshinchi kuchlar massa markazidan o'tganligi uchun ular ilgarilanma harakatga ketiradi deyishimiz mumkin tushunarlimi ho'p ikkinchi masalaga o'tamiz endi rechagning kichik yelkasi uzunligi 5 santimetr katta yelkasining uzunligi 30 o'ttiz ga teng kichik yelkasiga 12 Ön... ikki kuch ta'sir qiladi rechagning muvozanatga keltirish uchun uning katta yelkasiga qanday kuch qo'yish kerak debdi demak biz berilgan karni yozib olamiz birinchi l 1 l 2 uzunliklar berilgan bo'lsa-da, f 1 kuch berilgan f 2 kuchni topishimiz kerak buning uchun massa o'sha kuch momentlarini teng deb olamiz ya'ni f 1 l 1 teng f 2 L2, yani f 1 kuchni l 1 yelkaga ko'paytmasi f 2 kuchni L2 yelkaga ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak şey shu yerdan f2 kuchini topib oladigan bo'lsak mana ko'k bilan yozilgan formula kelib chiqadi ya'ni f 1 kuchini l1 yelkaga e ko'paytirib ellikikki yelkaga bo'lishimiz kerak shunda f2 kuchining qiymati kelib chiqadi mana bu yerda mana hisoblash amallari ham bajarib ko'rsatilgan yaxshilab e'tibor berasizlar ho'p uchinchi masalaga o'tamiz endi bir ellik rasmda ko'rsatilgan yelkalari teng bo'lmagan tarvozi muvozanatda bo'lishi uchun uning o'ng pallasiga yana necha kilogramm massali yuk qo'yish kerak debdi demak masalada berilgan shartlarni yozib olamiz birinchi m bir massa berilgan ikki kilogram l el bir elk ikki yelkalar berilgan nol butun o'ndan ikki metr va nol butun o'ndan uch metr massa berilgan nol butun o'ndan ikki kilogram topishimiz kerak detmni buning uchun nima qilamiz yana o'sha işte, kuch momentlar yig'indisini kuch momentlarni tenglashtirishimiz kerak f 1 l 1 teng f 2 l 2 mana shu formuladan f 1 f 2 kuchlarni joyiga m 1 G tengni m 2 G jlarni qo'yib olamiz f 1 f 2 kuchlarni joyiga shu yerdan jlarni qisqartirib yuborsak shu yerdan delta M ni topishimiz uchun m 2 m 1 formulaga qo'yamiz bu yerda 1 tushib qolgan mana shu formulaga qo'yib biz topishimiz mumkin mana bu yerda mana hisoblash amallari ham bajarib ko'rsatilgan yaxshilab e'tibor berasizlar ho'p 4 masalaga o'tamiz endi richagning kichik yelkasiga 300 yuz nyuton katta yelkasiga yigirma neuton kuch ta'sir qiladi kichik yelkasining uzunligi besh santimetr katta yelkasining uzunligini aniqlang debdi demak berilgan shartlarni yozamiz birinchi f 1 f 2 kuchlari berilgan bizada l 1 yelka berilgan el ikki yelkani topishimiz kerak bunda ham shu kuch momentlarni tenglashtiramiz f bir l bir teng ef ikka elik formuladan ellik yelkani topib olsak mana ko'k bilan yozilgan formula kelib chiqadi o'rniga qo'yib shunday ishlaymiz masalamizning javobi kelib chiqar ekan tushunarlimi ho'p beshinchi masalaga o'tamiz endi biru ellik yettinchi rasmda aylanish o'qi o nuqtadan o'tuvchi jismga ma'lum yo'nalishda f kuch qo'yilganligi tasvirlangan rasmda ko'rsatilgan kesmalarning qaysi biri f kuchining yelkasi bo'ladi debdi demak javob mana bu rasmga e'tibor berasizlar javob d 1 kesma f kuchining yelkasi bo'ladi ya'ni d 1 kesma f kuchining yelkasi bo'ladi ya'ni mana shu kuch kuchning ta'sir chizig'iga perpendikular bo'lishi kerak ya'ni faqatgina d 1 bizaga perpendikular bo'ladi tushuni oltinchi masala endi uzunligi 80 santimetr bo'lgan vaznsiz richakning chetlarida 200 g va 600 g massali yuklar osildi richak muvozanatda bo'lishi uchun katta ulkan yukdan qancha masofada tayanch qo'yish kerak debdi demak mana rasmga e'tibor berasizlar rasm asosida biz formlani yozishni davom etamiz mana kuch momentlari tengligidan biz mana ko'k bilan yozilgan formulani keltirib chiqarishimiz mumkin rasm asosida o'rniga qo'yib ishlasak mana masalamizning javobi kelib chiqadi yaxshilab mana shu ketma ketlikka e'tibor berib yozib olasizlar hammasini ho'p yettinchi masalaga o'tamiz endi damkrat yordamida massasi 1500 kg bo'lgan avtomobilni ko'tarish kerak bunda foydalaniladigan vint qadami 4 to'rt ga teng damkratni burovchi sterjen uzunligi 0.5 10 metr bo'lsa uni burovchi kuchni toping debdi demak bizda de berilgan kattaliklarimiz massa berilgan 52 ikki yelka el yelka va G berilgan bunda ham shu kuch momentlarni tenglashtiramizda rasm asosida ishlab javobni topsak bo'ladi tushunarlimi mana xuddi shu f 1 kuchni shu yerdan topib olishimiz mumkin ya'ni f 1 topish uchun ellik yelkamizni MC e ga ko'paytirib L1 yelkaga bo'lishimiz kerak shunda masalamizcha bu formula qayerga kelib chiqdi desalariz kuch momentlari tengligidan keltirib chiqarildi desak ham bo'laveradi tushunarlimi xuddi shu shu yergacha savollaringiz tushunmagan joylaringiz bo'ladigan bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarni telegram telegramichkalariga yoki qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot olishlaringiz mumkin nima tushunmagan savollaringiz bo'lsa fizika matematika va matematika fanlaridan onlayn va offlayn kurslarimizga qatnashmoqchi bo'lsalaringiz ham shu raqamlarga murojaat qilib kurslarimiz o'tilish tartibi narxlari haqida ma'lumot olishlaringiz mumkin biz milliy sertifikatga attestatsiyaga oliy o'quv yurtiga prezident maktabiga va olimpiadaga qisqa muddatlar ichida fizika va matematikadan tayyorlab beramiz batafsil ma'lumot uchun shu raqamlarga murojaat qilishlarigiz mumkin telegram orqali yoki qo'ng'iroq qilib farqi yo'q kanalimiz rivojlanishi uchun va video darslarimiz ko'proq insonlarga yetib borishi uchun kanalimizga obuna bo'ling va video darsimizga layk tugmasini bosishni unutmang shu yo'l bilan bizni ishlarimizni qo'llab quvvatlashingiz mumkin shu bilan darsimiz tugadi xayr salomat bo'linglar fizika va matematika fanlaridan onlayn kurslarimizga qatnashmoqchi bo'lsangiz yoki onlayn kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin